Go'zal muslimalarim, qaranglar, mana qanaqa zo'r sharf olib keldim. Итальянский шёлк, judayam yumshoq, mayin, muloyim, judayam chiroyli ranglari bor, qaranglar. Сочный, сочный ranglarda. Bel фисташка цвет larimizdan moda bo'ldi. Коричневый imiz har doimgidek trendda. Mana оранжевый gullilar, ko'ringlar. Guli judayam chiroyli bularimizni. Новинка. Eng qizig'i bilasizlarmi, bu двухсторонний sharflar, qizlar. Ikkala tomonini o'rasalaringiz bo'ladi. Hozir ko'rsataman ochib. Qaranglar, bir tomoni gulli bo'lsa, mana ko'ringlar qanaqa chiroyli. И mana bu tomoni однотонный Chanel brendidan новинка larimiz. Kelaverasizlar, qizlar.